umrning oxirgi lahzalari. Husayn Mavlaviy 19-fevralda rasman Eronning ilk COVID qurboni deya qayd etildi. Ushbu videoni uning shifokor ukalari ijtimoiy tarmoqlarda tarqatishdi. Shundan so'ng rasmiylar COVID eronliklarni o'ldirayotganini tan olishdan boshqa chorasi qolmadi. Ammo u virus o'ldirgan ilk eronlik bo'lib chiqmadi. BBC hukumatga tegishli deb ishonilgan ikki rasmiy hujjatni ko'rishga muvaffaq bo'ldi. Hujjatlarda COVID-ga chalingan hamda o'limi virus tufayli deb taxmin qilingan har bir bemor qayd etilgan. Bu ma'lumotlar Eronda koronavirus oldinroq tarqalgani va rasmiylar aytgandan ko'ra halokatliroq bo'lganini ko'rsatadi. Hujjatlardan ilk qurbon rasmiy xabardan to'liq bir oy oldin berilgani ayon bo'ladi. Ushbu raqamlar fevral va mart oylarida koronavirusdan o'lganlar soni rasman aytilayotgandan 10 barobar ko'p bo'lganini ko'rsatadi. 20-iyulgacha shifoxonalarda jami 41,952 inson vafot etgan. Bu hukumat aytayotgandan qariyb 3 marta ko'p. Raqamlarga binoan Eron dunyodagi virus eng ko'p tarqalgan 5-chi mamlakat bo'lib chiqadi. Qo'limizdagi hujjatlar jiddiy ahamiyatga ega. Qog'ozlarda katta soddagi shaxsiy va tibbiy ma'lumotlar berilgan. Ismlar, adreslar, telefon raqamlari va kasallik tarixlari. Bu ikki hujjatda 500,000 kasal qayd etilgan va BBC raqamlarning haqiqiymi yo'qligini o'rganishga qattiq harakat qildi. Hujjatlarni oshkor qilgan shaxs bunday ma'lumotlarni berish xatarli ekani, ammo arzishini aytadi. Hayotimni xatarga qo'yib, men sizga mamlakatning barcha shifoxonalaridagi kasallik va o'lim hollari ro'yxatini jo'natyapman. Men ushbu raqamlarni o'z xohishingizga ko'ra chop qilishingizni so'rayman. Shunda ba'zi bemorlar hayotini saqlab qola olamiz. Eron nima uchun kasallik ko'lamini yashirgan? Pandemiya fevralda parlament saylovlari oldi boshlandi. Rasmiylar saylovdan keyingina virus tarqalishini oldini olishga qaratilgan cheklovlarni joriy etishdi. Iqtisod allaqachon chuqur inqirozda ekan, hukumat bizneslarni bahor o'rtalarida ochishga izin berdi. Davlat rahbarlari balki zaiflikning har qanday alomatidan dushmanlar foydalanishi mumkin deb qo'rqishgandir. Pandemiyaning haqiqiy ko'lamini yashirish sababi ham shudir ehtimol.